Demek batarkanı dastlabki mavzular. Hop, o'simliklarni organlarini bilamizki, ikkita guruhga ajratamiz. Bular vegetativ organlar va generativ organlar. Vegetativ organlarga ildiz, poya, bark kiradi, generativ organlarga esa gul, meva, urug' kiradi. Endi vegetativ so'zining ma'nosi vegetativ o'sish, rivojlanish degan ma'noni anglatadi. Generativ so'zining ma'nosi esa ko'payish. Ko'rinib turibdiki, vegetativ organlar, ya'ni ildiz, poya, bark asosan o'simliklarni o'sishida, ya'ni rivojlanishida ishtirok etsa, generativ organlar esa ko'payishida xizmat qiladi. Biz hozir tanishib chiqadiganimiz generativ organlar. Aytib o'tganimizdek, gul, meva, urug' kiradi bularga. Birinchisi tanishadiganimiz, birinchisi gul. Hop, gul bu o'simliklarni ko'payish organi bo'lib. Hop, ovozim yetib boryaptimi sizlarga? Shuni bildirib olsanglar, keyin davom ettiramiz. İltimos qilar edim, shuni aniqlashtirib bersanglar. Ovozim yetib boryaptimi? Ha, kelyapti ovozingiz. Hop, yaxshi. Demak, davom etamiz. Gul bu o'simliklarni ko'payish organi bo'lib, shakli o'zgargan novda hisoblanadi. Ya'ni novdani shakl o'zgarishidan hosil bo'lgan. Gulni o'zini bir qancha qismlari bor. Gulband, gulo'rni, changchi, urug'chi va gulqo'rg'on. Gulband novdagi gulni bilamizki biriktirib turadi. Gulbandni biroz kengaygan joyi bu gul o'rni deyiladi. Gul o'rnida gulni boshqa qismlari joylashgan. Gul o'rnida gulni joylashgan asosiy qismlari gulqo'rg'on, changchi va urug'chi hisoblanadi. Gulqo'rg'on o'z navbatida gulkosacha va gultojdan tashkil topgan bo'ladi. Endi gulqo'rg'onda o'zi ikki xil bo'ladi. Oddiy gulqo'rg'on va murakkab gulqo'rg'on. Oddiy gulqo'rg'onda gulkosacha yoki gultojni faqat bittasi bo'ladi. Ya'ni ikkalasidan bittasi bo'ladi. Endi murakkab gulqo'rg'onda esa ikkalasi ham bo'ladi. Ya'ni gulkosacha ham, gultoj ham. Buni oilalar mavzusida xudo xohlasa ko'rib chiqamiz. Endi aytib o'tdik, gulbanddan keyin gulni qismlari asosan 4 ta qismdan tashkil topgan bo'ladi. Bular tashqi qismi gulkosacha, gulkosachani ichida gultoj, gultojni ichida esa changchi va markazida urug'chi joylashgan bo'ladi. Gulkosachani gulkosacha gulni tashqi tomondan o'rab turadi, asosan yashil va boshqa ranglarda bo'ladi. Gulkosachani ichida gultoj joylashgan bo'ladi, gultojni rangi esa turli xil bo'ladi. Va endi gulkosacha va gultojni ichida changchi va urug'chi joylashgan bo'ladi. Gulkosacha bilan gultoj asosan himoya funksiyasini bajaradi. Ya'ni gulni ichki jinsiy qismlarini himoyasini ta'minlaydi. Xo'p, changchi. Changchi asosan ikki qismdan iborat bo'ladi. Changdon va changchi ipi. Changdon bu osonroq tushunishimiz uchun idish deylik. Mana shu changdonni ichida changlar yetiladi. Mana shu idishni ichida changlar yetiladi. Aytib o'tyapmiz, changdon va changchi ipidan tashkil topgan bo'ladi. Changchi ipi changdonni ushlab turadi va gul o'rniga bog'laydi. Va gulni markazida urug'chi joylashgan bo'ladi. Urug'chi o'z navbatida 3 xil bo'ladi. Ular tugunchi, ustunchi va tumshuqcha. Urug'chini eng yuqori qismi tumshuqcha, eng pastki qismi esa tugunchi bo'ladi. Tumshuqchaning asosiy vazifasi mana shu bitta misol uchun guldagi changdondagi chang shamol yordamida aytaylik tarqalib turib biror bir o'simlikni aynan mana shu o'simlikni urug'chisini tumshuqchasiga tushadi. Mana shu changni ushlab qolish vazifasini bajaradi. Ustuncha esa tugunchi bilan tumshuqchani bir-biriga bog'lab turadi. Endi tugunchani vazifasi mana shu joyda urug'lanish sodir bo'lgandan keyin meva hosil bo'ladi.
Xo'p, aytib o'tdik, gulqo'rg'on ikki xil bo'ladi, oddiy va murakkab gulqo'rg'on. Oddiy gulqo'rg'onga aytib o'tdik, gulkosacha yoki gultojni ikkalasidan bittasi bo'ladi. Misollar, oddiy gulqo'rg'onli o'simliklarga misollar. Lola, chuchmoma va gulsafsarni biz darsligimizda berib o'tgan. Endi murakkab gulqo'rg'onliklarga esa olma, g'o'za, olcha, nok kabi o'simliklarni bergan. Tushunishimiz uchun aytib o'taman, oddiy gulqo'rg'onli o'simliklar bir urug' pallali o'simliklarda uchraydi. Endi murakkab gulqo'rg'onliklar esa asosan ikki urug' pallalilarda uchraydi, lekin istisno bor. Misol uchun, sho'radoshlar oilasida oddiy gulqo'rg'on mavjud. İkki urug' pallali bo'lsa ham. Xo'p. Gul tuzilishini sxema bilan ifodalanishi gul diagrammasi deb ataladi. Gul diagrammasida asosan 4 xil formula bor. Gul kosachaga asoslangan, gul tojga, changchiga va urug'chiga asoslangan formulalari bor. Gul kosacha GK, gul toj GT, changchi CH, urug'chi U deb ataladi. Xo'p, gul kosacha bilan gul toj, ya'ni GK va GT gulni jinssiz qismlari hisoblanadi. Ya'ni bular ko'payishda ishtirok etmaydi. Endi gulni jinsiy qismlari esa changchi va urug'chidan iborat bo'ladi. Bular ko'payishda ishtirok etadi. Bizga bir qancha o'simliklarni misol qilib keltirib o'tgan. Misol uchun jag'jag' yoki achamita ikkinchi nomi, mana shu o'simlikni gul formulasi gulkosacha 4 ta, ya'ni GK 4, GT 4, changchi 4 plus 2, urug'chi 2 ta qo'shilgan. Agar gulni biror qismi qo'shilgan bo'lsa, qavs ichida ko'rsatiladi. Qo'shilmagan bo'lsa, qavs ko'rsatilmaydi. Endi olxori gulini formulasi. Gulkosachasi 5 ta qo'shilmagan, qavssiz. GT, ya'ni gultoj 5 ta qo'shilgan. Changchisi cheksiz. Cheksizlik belgisi mana shu 8 ni teskari holati, yonbosh holati. Mana shu holatda ko'rsatiladi. Changchisi cheksiz, urug'chisi bitta. Lola gulini formulasi. Oddiy gulqo'rg'on OG holatda beriladi. Oddiy gulqo'rg'oni 3+3, changchisi ham 3+3, qo'shilmagan ikkovi ham, urug'chisi 3 ta qo'shilgan. Va bizga berilgan oxirgi formula sachratqi. Sachratqi gulining formulasi. Gulkosachasi 5 ta qo'shilmagan, sachratqida gulkosacha bo'lmaydi. Aslida bizga eski darslikda 5 bergan, yangi darslikda 0 bergan. Qoqo'ddoshlar oilasiga kiradi sachratqi. Gulkosacha barglari yaxshi taraqqiy etmagan bo'ladi. Endi gultoji bargi 5 ta qo'shilgan, changchisi 5 ta qo'shilgan, urug'chisi 2 ta qo'shilgan bo'ladi. Bu ayrim o'simliklarni, demak, gul formulalari. Ikkinchi mavzuyimiz gullarning xilma-xilligi. Gullar asosan bir jinsli yoki ikki jinsli bo'ladi. Juda ko'pchilik mana shu nimada adashadi. Bir jinsli, ikki jinsli, bir uyli, ikki uyli degan tushunchalar bor. Endi birinchi ko'radiganimiz bir jinsli va ikki jinsli gullar haqida. Bir jinsli gul deganda, gulda changchi yoki urug'chini, ya'ni ikkalasidan faqat bittasi bo'lsa, bu bir jinsli deyiladi. Agar gulda ham changchi, ham urug'chi bo'ladigan bo'lsa, bu ikki jinsli gul deb ataladi. Bir jinsli gulli o'simliklarga tol, gazanda, tut, qayin kabi o'simliklar kirsa, ikki jinsli gulli o'simliklarga o'rik, gilos, olma, shaftoli kabi o'simliklar kiradi. Endi ikkinchi tushunchamiz bir uyli va ikki uyli o'simliklar haqida. Bir uyli o'simlik deb bitta tupida, o'simligida bitta tupi haqida gap ketyapti, gul haqida emas. Bitta o'simligini bitta tupida ham changchi, ham urug'chi bo'ladigan bo'lsa, bu bir uyli o'simlik deb ataladi. Ikki uyli o'simlik deb esa changchilik gullari bitta tupda, urug'chilik gullari boshqa tupda bo'lsa, bu ikki uyli o'simlik deb ataladi. Xo'p, tushunish osonroq bo'lishi uchun aytaman. Bir uyli deyaptimi? Tushunaylik, misol uchun bitta uy, yashab turgan uyimiz. Mana shu uyda bitta odam, boshqa uyda yana bitta odam bo'ladigan bo'lsa, bu ikki uyli bo'ladi. Endi ikkita odam mana shu bitta uyda o'zida joylashgan bo'lsa, bu bir uyli deyiladi. Menimcha tushundik. Bir uyli o'simlikka misol makka jo'xori. İki uyli o'simliklarga misol esa tol, gazanda, qayin kabi o'simliklar misol bo'ladi. Xo'p, gullarning
to'g'ri yoki qiyshiqligiga qarab ham demak ikki xilga ajratamiz ekan. To'g'ri gul deb agar gulni olib turib hayoliy bitta chiziq o'tkazadigan bo'lsak, mana shu hayoliy chiziqdan tashqari yana boshqa chiziqlar o'tkazganimizda gul teng bo'laklarga bo'linsa, bu to'g'ri gul deb ataladi. Agar mana shu bitta gulni olib turib hayoliy chiziq o'tkazganimizda, faqatgina bitta chiziq o'tkazganimizda gulni qismlari ikkiga teng ajralsa yoki umuman teng bo'lakka ajralmasa, bu qiyshiq gul deb ataladi. To'g'ri gulli o'simliklarga misollar olma, namatak, behi, shaftoli kabi o'simliklar misol bo'ladi. O'zi soni juda ham ko'p, bizga ayrimlarni bergan. Endi qiyshiq gulli o'simliklarni birma-bir yodlab olamiz. Eshitish orqali ketma-ket eshitsanglar yodlab olasizlar. Qiyshiq gulli o'simliklar: gladiolus, nastarin, isfarak, rayhon, marmarak, kiykot, burchoq, loviya, beda, undan tashqari binafsha, parpi, angishvona gul kabi o'simliklar misol bo'ladi. Bu ikkinchi mavzu, demak, gullarning xilma-xilligi mavzusi. Xo'p. Uchinchi mavzu top gullar. Top gul deb bitta umumiy bandda, ya'ni gulpoyada, bitta gulpoyada bir nechta gullar joylashgan bo'lsa, top gul deb ataladi. Top gullar ikki xil bo'ladi: oddiy top gullar va murakkab top gullar. Oddiy top gullar deb, agar mana shu bitta gulpoyada bir nechta gul joylashgan bo'lsa, bu oddiy top gul. Agar mana shunaqa oddiy top gullar, ya'ni bitta gulpoyada gullar yig'indisi, bir nechta mana shunaqa gullar yig'indisi yana bitta alohida poyaga to'planadigan bo'lsa, bu murakkab top gul deyiladi. Xo'p, oddiy top gullarni xillari ko'p. Masalan, oddiy top gullarga sota, shingil, kuchala, soyabon, rovak, savatcha, kalla kabi top gullar misol bo'ladi. Birinchisi, demak, oddiy qalqonsimon. Ya'ni oddiy top gullarni birinchisi oddiy qalqonsimon. Oddiy qalqonsimon top gulli o'simliklarga olma, nok, gilos, olcha kabi o'simliklar misol bo'ladi. Oddiy qalqonsimon top gulni o'ziga xos xususiyati: turlicha uzunlikdagi gulbandli gullar kalta gulpoyada navbat bilan joylashadi. Bu gullarning yuqori qismi bir xil tekislikda bo'ladi. Bu oddiy qalqonsimon top gullarga xos xususiyatlar. Hop, ikkinchisi oddiy boshoq top guli. Oddiy boshoq top gul, top gulda gullar mayda gullar asosan uzun gulpoyada bandsiz joylashadi. Oddiy boshoq top gulga misol zubturun bilan qashqar beda. Uchinchisi oddiy shingil top gul. Oddiy shingil top gulli o'simliklarga karam, rediska, jag'ja, qurtana kabi o'simliklar misol bo'ladi. Oddiy shingil top gulda asosan gulpoyaga uzun bandi bilan, demak, gullar ketma-ket holatda o'rnashgan bo'ladi. Bu ayrim oddiy top gulli o'simliklarga misollaridir. Xo'p, endi murakkab top gullar ham bir necha xil bo'ladi. Misol uchun, murakkab soyabon, murakkab boshoq va murakkab shingil kabi top gullar misol bo'ladi. Murakkab soyabon top gulli o'simliklarga sabzi, ukrop, petrushka, shashir, bodiyon kabi o'simliklar misol bo'ladi. Xo'p, oddiy boshoq. Oddiy boshoqni aytdik, murakkab boshoq top gulli o'simliklarga esa bug'doy, arpa, javdar, bug'doyoq kabi o'simliklar misol bo'ladi. Endi murakkab shingil top gulda o'zi ikki xil bo'ladi: murakkab shingil, shingilli top gul va boshoqsimon top gul. Shingilsimon top gulga bizga yangi kitobda nastarin bilan tokni bergan, eski kitobimizda esa tok, sholi, qamish, nastarin, kelin supurgi, otquloq va rovoch kabi o'simliklarni berib o'tgan. Bu murakkab shingil top gulli o'simliklaridir. Xo'p, navbatdagi mavzuyimiz mevalar haqida. Gul tugadi, endi mevalarni ko'rib chiqamiz. Meva asosan mana shu o'simlikda urug'ni himoya qiluvchi vosita hisoblanadi. Xo'p, mevalar asosan ikki xil bo'ladi. Agar tugunchani o'zidan hosil bo'lsa, bu chin meva. Yoki boshqacharoq tushunadigan bo'lsak, agar bir urug'li bo'lsa, bu chin meva bo'ladi. Masalan, o'rik, olcha, shaftoli, olxo'ra, gilos kabi o'simliklar.
Demek urug'chini o'zidan hosil bo'lsa chin meva. Agar mevani shakllanishida tugunchadan tashqari gulni boshqa qismlari ham ishtirok etsa, bu soxta meva deb ataladi. Soxta mevali o'simliklarga olma, nok, bexi kabi o'simliklar misol bo'ladi. O, meva asosan 3 qismdan iborat bo'ladi. Ustki qism po'st, o'rta qismi meva eti, ichki qismi esa mag'izdan tashkil topgan. Xo'p, mevalar oraliq qismiga qarab ham 2 xil bo'ladi. Ho'l meva va quruq mevalar. Ho'l mevalarimiz o'zi 4 xil bo'ladi. Bular demak, qovoq meva, olma meva, rezavor meva. Undan tashqari yana bitta meva turi borida, hozir esimdan chiqarib qo'ydim. Mana shu 4 xil holatda demak bo'linadi. Ho'l mevalar. Quruq mevalarimiz o'zi 2 xil bo'ladi. Quruq mevalar 2 xil bo'ladi. Chatnaydigan mevalar va chatnamaydigan mevalarga bo'linadi. Chatnamaydigan mevalarga asosan donlar kiradi, donli o'simliklar. Chatnaydigan mevalar esa o'z navbatida 4 xil bo'ladi. Chatnaydigan mevalarga demak ko'sak mevalar, dukkak mevalar, qozoq va qozoqcha mevali o'simliklar kiradi. Biz ho'l mevalarni 4 xil bo'ladi dedik. Qovoq meva, danakli meva, rezavor meva va olma meva. Mana shu 4 xilga bo'linadi. Xo'p, ko'sak mevalar bir nechta meva barkidan tashkil topgan bo'ladi. Urug'i pishgandan keyin chokidan ochiladi. Ko'sak mevalarga g'oza, lola, bangi devoni, chuchmoma va boychechak kabi o'simliklar kiradi. Dukkak mevali o'simliklarga esa no'xat, mosh, loviya, burchoq va oq akatsiya kabi o'simliklarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Xo'p, endi dukkak mevada meva yetilgandan keyin ikkita pallaga ajratadi, ajraladi. Har bir palla ichki tomondan o'zini urug'lariga ega bo'ladi. Xo'p, navbatdagi mevamiz qozoq va qozoqcha mevalar. Qozoq qozoqcha mevalar asosan karamdoshlar oilasida uchraydi. Karam, qurtana, rediska, turup kabi o'simliklar misol bo'ladi. Endi mevasi dukkakka o'xshasa ham, lekin orasida qozoq qozoqchani orasida to'sig'i bo'ladi. Dukkak mevada to'siq bo'lmaydi. Xo'p, qanotchali mevalar. Qanotchali mevali o'simliklarga zarang, qayrag'och, shuntol kiradi. Ushbu manzarali daraxtlarning mevasida, demak, qanotchali mevalar bo'ladi. Xo'p, bugun ko'rib chiqadigan oxirgi audio ovozli chatimizdagi oxirgi mavzu bu urug'. Urug' bu o'simliklarning ko'payish organi hisoblanadi. Urug' asosan 3 qismdan iborat. Murtak, urug' palla va yoki endosperm va postdan iborat bo'ladi. Urug' pallasiga qarab turib, o'simliklar 1 va 2 urug' pallali o'simliklarga bo'linadi. 2 urug' pallali o'simliklar asosan urug' ikkita urug' palla va murtakdan iborat bo'ladi urug'. Murtak ildizcha, poyacha va ikkita kichik barkchadan tashkil topgan. Mana shu holatda bo'lsa, bu 2 urug' pallali o'simlik deb ataladi. Bizga 2 urug' pallali o'simliklarning urug'ini misol qilib, g'ozani chigitini bergan. G'ozani chigiti tashqi tomondan yog'ochsimon qobiq, uni ostida oq va yupqa po'st va uni ostida qat-qat bo'lib joylashgan urug' pallalar va murtakdan iborat bo'ladi. Va yer yuziga ikkita urug' palla bargi bilan chiqadi. Bu g'ozaga xos xususiyat 2 urug' pallali o'simlik. Endi 1 urug' pallali o'simliklarning urug'i 2 urug' pallali o'simliklarnikidan farq qiladi. Ya'ni 1 urug' pallali o'simliklarning urug'ida bitta urug' palla, murtagida esa boshlang'ich ildizcha, poyacha va kurtakchadan iborat va bitta urug' palla bargi bo'ladi. Bir urug' pallali o'simliklarga bug'doy, arpa, suli, makkajo'xori kabi o'simliklar misol bo'ladi. Bug'doyni bizga bir urug' pallalilardan misol qilib bug'doyni bergan. Bug'doyni doni ikkita qobiq bilan o'ralgan. Tashqisi meva qobig'i, ichkisi urug'ni qobig'i. Mana shu holatda ikki tomondan himoyalangan bo'ladi. Bu demak bir urug' pallali o'simliklarga xos xususiyatlar hisoblanadi. Urug'ning tarkibi. Urug'ning tarkibida oz miqdorda suv, organik moddalar va undan tashqari boshqa zaxira qoldiqlari bo'ladi. Zaxira qoldiqlar asosan endospermda to'planadi. Mana shu urug' rivojlanayotgan vaqtda oziqa vazifasini bajaradi.
Urug' tarkibida asosan zaxira moddalar kraxmal, oqsillar va moylar bo'ladi. Bu har xil o'simliklarda har xil bo'ladi. Masalan, ayrim o'simliklarda kraxmal ko'p, ayrim o'simliklarda oqsil va ayrimlarida moy ko'p bo'ladi. Kraxmal ko'p bo'lgan o'simliklar asosan donlar. Masalan, bug'doy, makkajo'xori kabi o'simliklarda kraxmal ko'p bo'ladi. Endi ayrim o'simliklarda oqsillar ko'p bo'ladi. Misol uchun, loviya, mosh, no'xat kabi o'simliklarda oqsillar uchraydi. Undan tashqari, tarkibida moy ko'p bo'lgan moddalar bor. Misol uchun, yong'oq, bodom, o'rik, shaftoli va yer yong'oq mag'zi, kungaboqar pistasi va g'o'za chigitida moylar ko'p bo'ladi. Ayrim o'simliklarni urug'i tarkibida zaharli moddalar ham saqlanadi. Ularni iste'mol qilish to'g'ri bo'lmaydi. Masalan, mastak, achchiq bodom, shaftoli va kampir chopon kabi o'simliklar urug'i tarkibida zaharli moddalar bo'ladi. Xo'p, bugungi asosiy berilgan ma'lumotlar mana shulardan iborat edi.